Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Sizlarga Jack E4S 4 ipli Averlok tikuv mashinasi bo'yicha ma'lumot bermoqchiman. Bu tikuv mashinamiz 4 ipdan iborat, buni 5 iplisi ham bor. Shu videoni boshlashdan oldin sizga bir narsa iltimos qilib qolaman. Ya'ni shu videoyimiz uchun like bosing. Like bossangiz siz kabi yaxshi insonlarga yetib borishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Ya'ni bizning kanalimiz rivojlanishi uchun va shu videoyimiz rekomendatsiyaga chiqishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Jack E4S tikuv mashinamiz. Tikuv mashinamizdan ko'rib turibsiz, 4 ta regulyator bor, ya'ni iplarni sozlab beradigan quloqlari bor. Bu tikuv mashinamizni iplarni o'tkazish joylarini bir qatorsiga ko'rsatib o'taman. İplarni o'tkazishimiz, ya'ni zapravkasiga keladigan bo'lsak, zapravkasi avvalgi videolarda ko'rsatgan bilan bir xil. Alloh nasib qilsa shu iplari to'g'risida hozir beta 4 ta bir xilda oq iplik uchun beta o'tkazish sizga qiyinroq, ya'ni tushunarsizroq bo'lib qoladi. Rangli iplardan foydalangan videoda joylayman inshaalloh. O'shanda sizga aniq va tiniq holatda chiroyli qilib chiqaraman. Xo'p, bu tikuv mashinamizni iplari bu ikkosi, ya'ni bu past tomondagi va teva tomondagi petlitr, ya'ni o'roqchasiga kelayotgan regulyator, unga ikkita ip ketadi, u tomondan kelyapti. Ha, bu ikkita regulyatorimiz, ya'ni sozlagich quloqchalarimiz, bu ikkita ignaga, ya'ni mana bu tomonda kelayotgan mana ikkita ignaga kelayotgan ipni bo'sh va qattiqligini moslab beradigan quloq. Tikuv mashinamizni yoritish chiroqlariga keladigan bo'lsa, yoritish chiroqlari, ya'ni bu LED, o'zimizni mana hozirgi telefonlar lampochkasiga o'xshab kuymaydigan LED lampochkadan foydalangan. Tikuv mashinamizni rasxodlariga keladigan bo'lsak, bu tikuv mashinamiz rasxodi 550 vatt rasxod, 220 da ishlaydi, ya'ni o'sha oddiy mashinkalarga qaraganda 70%gacha elektr energiyasini tejaydi. Mashinkani ham sizga bir qator yoqib ko'rsataman. Tikuv mashinani yoqdik. Mana bu yerdan, ya'ni yoritish chiroqlarini tasbalan qilib o'chirib yoqsangiz bo'ladi, mana ko'rdingizmi? O'zingizga moslab olsangiz bo'ladi. Tezliklarni mana bu yerdan tezlashtirasiz. Eng baland tezligi 5000, ya'ni 50 degani bu 5000 degani. Endi aksariyat ko'proq chevarlarimiz 3000, 4000 tezlikda, bir xilgilari professional, hali oliy toifali bichuvchi yoki tikuvchilarimiz 5000 tezlikdan foydalanadi. Ular endi 5000 da ishlatsa bo'ladi, chunki ular o'rganib ketgan. Tikavori. Tikuv mashinamiz juda zo'r. Chokini katta kichik qilishda shu holatda yana bitta sizga ko'rsatib o'tay. Mana bu yerda mana yaltiroq tugmachasi turibdi. Bu tugmachasini mahkam bosib turib, mana qo'yib yubormasdan bosib turib, mana bu quloqni buraysiz. Quloqni o'zingizga buraganingizda, o'zi tiqqat mana oxirigacha eziladi. Shunda qo'yib yubormay turasiz. Qo'yib yubormasdan turib, bu quloqni yonida nomerlari, ya'ni o'sha belgilari bor. O'sha 3 mm'mi, 4 mm'mi, 2 mm'mi o'ziga kerakli joyiga kelganda kegimini qo'yib yuborasiz. O'sha 3 mm'ga belgilagan bo'lsangiz, o'sha joyda o'zida qoladi. Ya'ni chokini katta kichik qilsangiz bo'ladi. Xo'p, endi undan tashqari pichoqlari haqida ma'lumot berib ketaman. Shu joy ochiq turganida hozir lapkani surib turib, mana bu yerda mana pichoq o'tiribdi, ya'ni bu teva tomondagi pichog'i, bunisi esa past tomondagi pichog'i. Ushbu E4S, aynan E4S va Jack E4S i keyin Bruce X5S modelda qo'shimcha bitta narsani qo'ygan, ya'ni mana bu narsani qo'ygan, ya'ni bu hozir sizga yana yaxshilab tushuntiraman. Qalin va yupqa matoga moslashtirish uchun, ya'ni mana bu matoni surib beradigan tishini o'zingiz baland past qilib reglirovka qilasiz. Hozir qarab turing, tevada turibdi bu. Mana buni bo'shatdim. Orqa tomonga surganimda, ya'ni bu tishi pastlayapti. Mana ko'tarilyapti, pastlayapti. Ko'rdingizmi?
Xuddi shunga o'xshab, yubqa yoki qalin matoga o'zingiz mexanik chaqirmasdan uy sharoitida o'zida moslab olsangiz ham bo'ladi. Buni o'rtasida belgisiga, ya'ni mana oq qisiqchani o'rniga qo'yib turib qatradixon bo'lsangiz, bu o'rta holat bo'ladi. Ya'ni baland ham emas, o'ta past ham emas. O'rtaga qo'yib turib qatirib qo'yasiz, bo'ldi. Shu holatda foydalansangiz, mening fikrim bo'yicha va yana kuchli mutaxassislar fikri bo'yicha yubqa qalin matoni bir xil tikaveradi. Averlock tikmoshinamiz sizga endi bir qator ishlash holatini ham ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bizda hozir oldin tikilgan chok bor, ya'ni mana o'zi ko'rib turibsiz. Biz yana buni yonidan boshqa holatdan tikib ko'ramiz. Bu tikmoshinamiz oddiy hisoblanadi, ya'ni lapkani oyog'imizda, ya'ni pedalni bosib o'zimiz ko'taramiz, pedalni qo'yib yubordik va biz o'sha pedalni bostirib sekinlik bilan mashinkani yurg'izamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Hozir men o'zim atayin sekinroq tikyapman. Video sifati yaxshiroq chiqsin degan maqsadda. O'zi asli mana yerda pichog'i bor. Endi biz o'rganib qolganmiz, chevarlarimizni o'rganib qolgan, lekin kelib aynatirib kesib olishga. Xo'p. Bu yerda tikuv mashinamiz chokini ko'radigan bo'lsangiz, choki juda yaxshi. Endi bu yerda hozir orqa tomonidan qarayotganimizda mana bu ipimiz o'zini bo'shoq ekan. Qatirdik. Qolgan iplarimiz deyarli yaxshi. Hozir yonida yana bir qator tikib ko'ramiz. Ya'ni ignadagi ip orqa tomonda halqa-halqa bo'lsa, quloqini o'ng tomonga burasiz, ya'ni bu tomonga burasiz. Agar o'sha tomoni tortib qisib qolgan bo'lsa, ya'ni bo'shatasiz. O'shunisiga e'tibor bersiz, Avello chokingizni sifati juda chiroyli chiqadi. Mana bir qator tikib ko'rdik yana. Bu holatda nisbatan yaxshiroq. Endi baribir orqa tomonda choki ham zo'r, oldi tomonda choki ham deyarli zo'r. Hurmatli aziz do'stlar va bizni kuzatib borayotgan YouTube ahli, agarda sizga videomiz yoqqan bo'lsa, like knopkasini bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Kanalimizga obuna bo'lganingizda ham qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Qachonki biz yangi video joylaganimizda sizga borib ogohlantirish beradi va videoda birinchilardan bo'lib ko'rib borasiz. Jack Yator S tikuv mashinasi narxi keladigan bo'lsa, Jack Yator S tikuv mashinamiz narxi $480 naqd pulga. Agarda o'zingizni qiziqtirgan savol va takliflaringiz bo'lsa, bemalol bizning telefon raqamlarimiz yoki bo'lmasam YouTube kanalidagi kommentariyaga o'z fikringizni qoldirsangiz, biz o'sha fikringizga javob beramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan Nurullo Ro'ziboyev. Sog' bo'ling.